Assalomu alaykum savoqdoshlar. Bugungi yangi darsimizga xush keldinglar. Bugungi Türkçe grammatika darsimizda o'zining grammatikalik qoidasi oddiy bo'lgan, ammo odatdagi qo'llanilish doirasi intayin keng bo'lgan, kundalik turmushda doim qo'llaniladigan bir xil jumla shaklini o'rganib o'tamiz, savoqdoshlar. Nima ekan bu? Izin, rijo. Ya'ni izin deganimiz nima? Ruxsat. Rijo deganimiz-chi, o'tinish degan ma'noda, savoqdoshlar. Buning turkchadagi qo'shimchasi nima debdik? Abilir, Əbilir deb yazıb qoyaptı bizə. Uyğurçasını-ço çikit bolamdı deb ifadələpti bizə savoqdaşlar. Yəni başqalardan ruxsat so'rash yoki başqalardan o'tinish xarakterlik cümlelerini tuzgan ishlatgan vaqtimizda biz bu cümle qurilmasini ishlatib turib cümle tuzamiz. Biz odatda Uyg'urchadami bundaq cümlelerni ko'p ishlatamiz. Masalan, qalamingizni ishlatsam bo'lamdi, telefoningizni ishlatsam bo'lamdi, uyga kirsam bo'lamdi, telefoningizni berib tura olamsiz, pul berib tura olamsiz, kelalamsiz degandek bizmi bu cümleni intayin kengri doirada ishlatamiz savoqdoshlar. Undaqda buni turkcha biz qanday ifodalaymiz degan vaqtimizda diqqat. Hozir ko'rib o'tganimizdek izin, rijo degan bu cümle qurilmasida qanday qo'shimcha bor ekan savoqdoshlar? Abilir, abilir. Ya'ni ikki xil shakli bor ekan savoqdoshlar. Endi biz buni nimaga asosan ayiramiz va jumla ichida qanday ishlatamiz degan vaqtimizda matarab qaraydigan bo'lsak, yana bizningki burunqi grammatika qoidalarimizga qaytib keldik. Kalın, ince. Nima degan gapti bu? Kalın deganimiz qalin so'ziq tovushlar, ince deganimiz-chi, inchki so'ziq tovushlar deb turkchadagi 8 so'ziq tovushni ikki guruhga ayirib olgan edik. Kalınning tarkibida nima bordi? A, I, O, U'dan iborat bu so'ziq harf tovushlar bordi. İncining tarkibida-chi A, I, Ö, Ü'dan iborat bu harflar bordi. Endi biz abilir va abilir degan bu qo'shimchalarni, ya'ni bu ruxsat so'rash yoki o'tinish xarakterlik jumla tuzgan vaqtimizda biz bu qo'shimchalarni nimaga qo'shimiz degan vaqtimizda savoqdoshlar, mayaga qarab baqsaq, o'qu, o'tur, git, söyleme, götürme, götür degandek nima bor ekan savoqdoshlar? Fe'illar bor ekan. Ya'ni demakchi biz bu qo'shimchalarni fe'illarning oxirisi qo'shimiz savoqdoshlar. Fe'illarning oxirisiga. Uyg'urchadami shundoq? Uyg'urchadagi tarjimasini hozircha nima dedik? Bo'lamdi deb ifodalagash turdik. Masalan, men telefoningizni ishlatsam bo'lamdi. Ya'ni ishlatmak. Uyg'urchadami shu ishlatmak deganimiz nima? Fe'il. Men uyga kirsam bo'lamdi. Kirsam degandan keyindan bo'lamdi degan bu so'z kelyapti. Ya'ni bu unda qilsam bo'lamdi, bunda qilsam bo'lamdi, unda qila olasizmi, bunda qila olasizmi degandek bu qo'shimchalarni biz qanday qiladi ekanmiz savoqdoshlar? Fe'illarning oxirisiga qo'shadi ekanmiz. Undaqda grammatikalik qoidamizga kelsak, diqqat savoqdoshlar. Agarda bir fe'ilning oxirgi bo'g'imining tarkibida kalın deganimiz A, I, O, U'dan iborat bu so'ziq harflar bo'lib qolsa, oxirgi bo'g'imining tarkibida abilir qo'shimchasini qo'shamiz. Agarda shu fe'ilning oxirgi bo'g'imining tarkibida A, I, Ö, Ü'dan iborat inchki so'ziq tovushlar bo'lib qolsa, biz bundaq fe'illarning oxiriga abilir qo'shimchasini qo'shib, izin, rijo deganimiz bu jumlalarni yasab chiqamiz. Undaqda biz misollar qarab boqaylar savoqdoshlar. Bu tarafga qarasak birlik va ko'plik shaxslar bor ekan. Bundan keyin nima bor ekan savoqdoshlar? Har xil fe'illar bor ekan. O'qu, o'tur, git. O'qu deganimiz nima? O'qu degan gap. O'tur deganimiz-chi, o'ltir. Git deganimiz-chi, ket. Söyleme, so'zlama, dema. Götürme, elib ketma. Götür, elib ket degandek tarjimalari bor savoqdoshlar. Bu fe'illarga diqqat qiladigan bo'lsak savoqdoshlar, ba'zilari bo'lishliq fe'il, ba'zilari qanday ekan? Bo'lishsiz fe'il. Hozir doskaning matarabkami yozib qo'ydik savoqdoshlar. O'qu, o'qima, o'tur, o'turma, git, gitma, söyle, söyleme, götür, götürme deb bu fe'illarning bo'lishliq va bo'lishsiz shakllarini yozdik. Fe'illarning bo'lishliq yoki bo'lishsiz shakllarini yaxshi bilinmagan savoqdoshlar bo'lib qolsa, bizning fe'illar to'g'riliq oldin qatimliq so'zlagan darslarimizdan ko'rib olsanglar bo'ladi savoqdoshlar. Ya'ni bu abilir yoki abilir degan bu qo'shimchani qo'shish qoidasida fe'il bo'lishliq bo'lsa-mu yoki bo'lishsiz bo'lsa-mu o'xshash bu qoida ishlayveradi savoqdoshlar. Undaqda biz o'zgartib boqaylik. Ben o'qu debdimiz. Bu fe'ilning oxirisiga qarasak nima harf bor ekan savoqdoshlar? U so'ziq harfi bor ekan. U so'ziq harfi bo'lib qolsa qanday qiladik savoqdoshlar? Abilir qo'shimchasini qo'shatdik. Undaqda qo'shib boqaylar. O'qu abilir. O'qu abilir dedim. Endi bu fe'ilga qarasak, yana bir yerlari qanday savoqdoshlar? Qamlashmagandek, binormaldek ko'rinyapti. Nima uchun? O'qu abilir. Bumi nima? So'ziq tovush, bumi so'ziq tovush. Bundaq bo'lgan ahvolda qanday qiladik savoqdoshlar? Biz yarashtirg'ich harf degan Y harfimizni akilatdik. Ben o'qiyabilir degan yerga keldi. Endi bundan keyin qanday tamomlaymiz degan vaqtimizda bu yerga qarasak, mim deb turadi.
mi deganimiz nima savaqdaşlar? Sual qo'shimchisi. Im degancho ism jumla qo'shimchisi. Sual qo'shimchisi va ism jumla qo'shimchisi to'g'riliq tafsili bilmaydigan savaqdaşlar oldingi qatimlarda so'zlangan munosabatlik darslardan ko'rib olsangiz bo'ladi, savaqdaşlar. Fi'il bu shaklga akilib bo'lingandan keyin savaqdaşlar, keyiniga biz sual qo'shimchisi va ism jumla qo'shimchisining birikmasini akilib qo'yib qo'ysak va keyiniga qandaq sual belgisini qo'ysak, biz normal bo'lgan ruxsat va o'tinish xarakterlik jumla tuzgan bo'lamiz savaqdaşlar. Birinchi o'ringa nima qo'ydik? Igini qo'ydik. Igining keyindan kelgan fi'ilni qanday qildik savaqdaşlar? Abilir yoki abilir qo'shimchisini qo'shdik. Uning keyinidan miyim, misin, mi, miyiz, misiniz, mi degandek bu qo'shimchalarni qo'shib qo'ysak, izin, rica degan jumla tuzgan bo'ladi ekanmiz savaqdaşlar. Normalda bu iga kasimi bo'ladi, kamasimi bo'ladi savaqdaşlar. Ammo fi'il va fi'ilning keyindagi munosib abilir yoki abilir qo'shimchisi va miyim, misin degandek savol va ism jumla qo'shimchalari cho'qim kelish kerak. Undaqda jumlamizni tarjima qilib boqayli. Ben o'qiyabilir miyim? Men o'qiy olamdim. Men o'qisam bo'lamdi deb tarjimasi chiqadi. Endi buni ikkinchi shaxs birlikda deb baqsaq savaqdaşlar, sen o'qiyabilir misin? Sen o'qiyabilir misin? Nima dedik? Sen o'qib baqsang, sen o'qiy olamsan degandek bir xil o'tinish xarakterlik jumla tuzgan bo'ldik, savaqdaşlar. Endi biz bu yerda ruxsat, o'tinish deb ayirib qo'ydik savaqdaşlar. Ruxsat, o'tinish deganlar ikkisi ikki xil jumla yoki ikki xil gap emas, savaqdaşlar. Ya'ni biz bir gapni qarshi tarafga men unda qila olamdim, bunda qila olamdim, bunda qilsam bo'lamdi deb biz qarshi tarafdan o'zimiz uchun bir narsa so'rasak, biz buni ruxsat deymiz, savaqdaşlar. Ammo biz qarshi tarafdan bir narsa talab qilsak, qarshi tarafning bir ish qilib bir ishni talab qilsak, savaqdaşlar biz nima deymiz buni? O'tinish deymiz. Ammo buning jumla shakli o'xshash. Ya'ni ben o'qiyabilir miyim desem nima dedim? Men o'qiy olaymanmi? Men o'qiy olamdim deb ruxsat so'ragan bo'ldim. Agarchi sen o'qiyabilir misin desamchi, sen o'qiy olamsan, o'qib baqamsan, o'qib baqsang bo'lamdi degandek biz qarshi tarafdan o'tingandek bir ma'no beradi, savaqdaşlar. Keyin qarab baqayli, sen o'tur. O'tur deganning oxiri qarayli, savaqdaşlar. Yana buning nima harafi bor ekan? U so'zi harafi bor ekan. U bo'lib qolsa qanday qildik savaqdaşlar? Abilir qo'shimchisini akalatdik, akaldim. Shuning bilan nima bo'lib ketdi bu? O'tur degan fi'ilning oxirisi uzuk harf bilan oxirlashganligi uchun bu yerga yarashtiruvchi harfimiz keldimi? Kelmadi. Shuning bilan nima bo'lib ketdi bu? O'turabilir. Sen o'turabilir misin? Nima dedik savaqdaşlar? O'tirsang bo'lamdi degandek ma'nosi chiqdi. O git. Bu fi'ilning tarkibiga qaraylar. Qaysi so'zi qarab bor ekan buningda? I so'zi qarab bor ekan. I so'zi qarab bo'lib qolsa qanday qildik savaqdaşlar? Bilir. Bilir. O gitebilir. To'g'rimi? Yana qarasak bir yerlari binormalda savaqdaşlar. Gitebilir debdik, Biz oldingi darslarimizda nima so'zlab o'tgandik savaqdaşlar? Mushundaq so'zlar fi'illar kelib qolgan vaqtida bu harflarning ojizlashidigan harflarini so'zlab o'tgan edik, savaqdaşlar. T harfi nimaga ojizlashadi savaqdaşlar? D harfiga ojizlashadi. Shuning bilan bu nima bo'lib ketdi? Gidebilir. O gidebilirmi? Nima dedik? U kessi bulamdi degan tarjimasi chiqdi, Bu harfning ojizlashini bilinmagan savaqdaşlarmi oldin qatimliq darslardan ko'rib olsanglar bo'ladi, savaqdaşlar. Biz söyleme. Buningni eng oxiri qarasak savaqdaşlar, qaysi harf bor ekan? A so'zi harfi bor ekan. A so'zi harfi bo'lib qolsa, nima qo'shimchasi qo'shatdik? A bilir. Undaq tezib baqay, A bilir. Söyleme A bilir. Bu yerga qarasak nima bo'libdi savaqdaşlar? Ikki so'ziq tovush kelib qopdi. Qanday qilatdik? Y yarashtiruvchi harfimizni kelatdik, Biz söylemeyebilir miyiz? Tercümesi nima? Biz sözlemasak bulamdı, biz demisak bulamdı degan tercümesi çıktı. Siz götürme, ahirki bo'g'imidagi harf nima savaqdaşlar? A so'zi harafi. A so'zi harafi bo'lsa nima bo'ladi? A bilir. Yana ham o'xshash bo'ldi-ku bu ustidagi bilan. Va ikki so'ziq tovush kelib qolganlik uchun qanday qilamiz? Y yarashtiruvchi harfini qo'ydik. Siz götürmeyebilir misiniz? Tercümesi nima? Siz elib ketmisiniz bulamdi degan tercümesi chiqdi, savaqdaşlar. Keyin qarayli, onlar götür. Oxirgi bo'g'imining tarkibida nima bor ekan? Ü so'zi harfi bor ekan. Ü so'zi harfi bo'lib qolsa nima qo'shatdik savaqdaşlar? Bilir qo'shimchisini qo'shatdik. Undaqda yozdik. Bilir. Götürebilir. Onlar götürebilir mi? Tercümesi nima? Ular elib ketalamdi degan tercümesi chiqdi, savaqdaşlar. Endi buni mayaga qaraydigan bo'lsak, buningda sual qo'shimchasi kelibdi, ammo ism jumla qo'shimchasi kelmabdi, shundaqmi savaqdaşlar? Biz ism jumla degan darsimizda nima degan edik savaqdaşlar? Uchinchi shaxs birlikda qo'shimcha kelmaydi.
Üçüncü şahıs köplikte lar qo'ysangiz mi bo'ladi, qo'ymasangiz mi bo'ladi degan edik, shundaqmi? Endi bu cümleni mushu bo'yicha tugatsak mi bo'ladi? Ammo u qo'shimchani qo'yman deb qolgan sharoitda bu lar qo'shimchisini bu yerga qo'ymaymiz savoqdoshlar. Buning oxirisiga qo'yamiz. Undaqda nima bo'ldi? Onlar götürebilirlermi? Bu bo'yicha bo'ladi. Bu larni qo'shsaqmi bo'ladi, qo'shmasaqmi bo'ladi. Bugun so'zlamoqchi bo'lgan darsimizning asosli grammatikalik qoidasi mushundan iborat, savoqdoshlar. Qisqacha bir yig'inchoqlasak savoqdoshlar, turkchada izin, rijo degan bu xarakterlik jumla tuzish uchun birinchi o'rinda ega, ikkinchi o'rinda fi'lning asli shakli, fi'ldan keyin abilir yoki abilir degan qo'shimchalarning muvofiq shakli, uning keyindincho miyim, misin, miyiz, misiniz, mi degandek savol va ism jumla qo'shimchalarining birikmasini qo'yib qo'ysak, normal bo'lgan bir jumla tuzgan bo'ladi ekanmiz. Bugungi darsimiz mushu yergacha bo'ladi. Darslarning savoqdoshlariga yaxshi tushunishli bo'lishini va savoqdoshlarning darslarini yaxshi takrorlab, yaxshi o'zlashtirib mengishga tilakdoshman. Kelasi qatimliq darsimizda ko'rishguncha hammanglar Allohga emanet.